Juda zo'r sud jarayoni bo'ldi. Sudyalar shu oldingidek qonunda belgilangan tartibda guvohlar va jabrlanuvchilar so'roq qildi. Hozircha bir nima deyish qiyin. Uni ham sud bizga nisbatan bosim deb qabul qilmasin. Anchadan beri asablarim yoyilmagan edi, bir asab yoyib oldim bo'ldi. Polvon kurasha tushadigan polvon VC tengi bilan kurashadi. Biz ariza bilan murojaat qilganimizdan keyin jinoyat ishi Samarqand viloyat sudiga o'tkazildi. Iltimosnoma arizalar bilan murojaat qilganimizdan keyin lekin sud o'zini ajrimida jabrlanuvchi va guvohlarga sharoit yaratish, Otabek Sattorovning yaqin qarindoshlariga ham sharoit yaratish maqsadida jinoyat ishlari bo'yicha Termiz shahar sudi binosida ko'rish to'g'risida ajrim qabul qilgan. Men bu ajrimni muhokama qila olmayman. Faqat u ijro qilinadigan holat. Chunki u ajrim ustidan shikoyat qilishi keyingi bosqichdagina shikoyat qilish umumiy tartibda shikoyat qilish huquqiga egamiz. Buni bekor qiling deb talab qo'yishga haqqimiz yo'q. Siz advokatlik tajribangizdan, masalan, shuncha yildan beri shunaqa holatlar kuzatilganmi yoki bu birinchisimi? Yo'q, endi Respublika Bosh prokuraturasi tomonidan tergov qilinib, Toshkent viloyatiga berilib, Xorazm viloyatiga borib birinchi bosqichda ko'rgan holatlari ko'rganman, lekin apellyatsiyada birinchi marta. Apellyatsiyada. Ha. Tabii voqea bo'lgan deb o'ylayapman. Xo'p, Otabek Sattoriy mana hozir shu uy so'm bo'lgan egasi shopolatib, bu savollarga javob bera olmayapti. O'tgan safargi sudda ham xuddi shunaqa holatlar kuzatilgan edi. Endi aynan Otabek Sattoriy menimcha mana shopolat uy masalasida qamoqqa olindi. Ya'ni uy masalasi katta bo'lgani uchun hajmi ayrim savollarga javob bera olmayapti. Bunga fikringiz qanaqa? Endi nima deydi? Haqiqatda bo'lib o'tgan holat bo'ladigan bo'lsa, odam uxlayotgan joydan uyg'otib so'rasangiz ham, haqiqatni to'g'risini to'g'ri gapiradi. Balkin bitta harfi adashtirgan bilan ham mazmuni adashmaydi, to'g'rimi? Demak, nimadir borki, birinchi bosqich sudi bilan hozirgi suddagi ko'rsatmalar o'rtasida juda katta qarama-qarshiliklar bo'ldi. Endi birinchi sudda kvitansiya bo'yicha bergan savolimizga, aynan kvitansiyaga taqab berayotgan vaqtimizda, men bu savollarga javob bermayman degan vaqtda sud o'ziga qarshi ko'rgazma bermasligi mumkin degan holat bilan cheklanish holatlari ham bo'lgan. Buni hammanglar mana internetdan ko'rgansizlar. Lekin mana Samarqand viloyat sudi har qanday savolga faqat takrorlanmasa, yo'naltiruvchi savol bo'lmasa javob berishingiz majbursiz deb hamma savollarga javob berdiryapti. O'shaning uchun faqat oldingi sudda 234 million bilan chegaralangan edik. Mana jinoyat hujjatlarida 480 million so'm pul to'langanlik holati turibdi. O'tgan sudda uje biza nima deydi? Taxminlarimiz bo'yicha baribir ayblidi topadi deb xulosaga kelgan holatda Otabek Sattoriyni bu Amerika fuqarosi bilan birgalikda borib pul bergan holatini ochmagan edik. Agarda oqlansa shu holat yopilib qolaveradi. Agarda oqlanmay qolsa, keyingi sudda apellyatsiyada albatta ochamiz degan reja bilan biz bu holatlar ochmagan edik. Mana bugun ochdik. Bu savollarga ko'ngildagidek javob bera olmadi. Bugun mana ko'rdik, sizlarning tarkibingizda ham o'zgarishlar bo'ldi. Otabek Sattoriy otasi himoyachisi etib tayinlandi. Bundan tashqari yana yangi advokat. Mana shular haqida ham ma'lumot berib o'tsangiz. Shahriddin, endi men Otabek Sattoriyni oldiga kirgan vaqtimda bu insonni menga shunaqa inson bor ekan, qidirib topsangiz, shular ham kelsa, gaplashib ko'rsangiz degan taklifi bildirdi. Keyin men ota-onasi bilan shunaqa gapsiz bo'lganligini mana aytdim bularga. Hamda yoddan bilar ekan nomerini, kimdan olgan bilmayman. Menga shu yoddan o'sha advokatni nomerini berdi. Men ular bilan telefonlashib, gaplashib, shunaqa borish niyatingiz bormi yoki yo'qmi deb birinchi so'radim. So'raganimdan keyin, mayli ko'ramiz dedi, keyin ota-onasi bilan bog'lab qo'ydim, bo'ldi. Ular o'zlari gaplashdi, o'zlari kelishdi. Mana faqat kuni to'g'risida men qo'shimcha ma'lumot berdim. Mana sud majlisiga keldi. Aka, mana shu Otabek Sattoriy ishini o'zingizni mas'uliyatingizga olgansiz, zimmangizda 3 oy, 4 oy, 5 oydan beri harakat qilyapsiz. Mana shu harakatlar davomida sizning advokatlik faoliyatingizga qanday tahdidlar bo'layotgani haqida eshitdik, turli mishmishlar. Shu mishmishlar qanchalik asosli, asossiz? Endi ismini aytmayman, hamma bilib turibdi. Bitta yaxshigina opamiz har joylardan yozyapti. Endi men unaqa narsalarga e'tibor bermayman. Odatim ham shu. Mani maqsadim bu yerda Otabek Sattoriy. Asosiy fikrimiz Otabek Sattoriyni delasiga qaratish. Unaqa chalg'ituvchi holatlar bilan bizlar ishimiz yo'q. Endi birinchi bosqich sudi davrida bo'ldi. Mana buni internetga ham qo'yganmiz. Lekin hozirgi vaqtda mana bu yerda hech qanaqa bosim, hech qanaqa qarshilik, u narsalar yo'q.
Bana kanun ne degan bo'lsa, o'sha kanun talabi to'liq ijro qilinmoqda. Endi savolimiz, men ham savol berasizga. Mana shu Otabek Sattoriy. Savol sizga bersam hozir, nima? Shu isboti bormi, masalan, mana hukm aytayapti, audio yozuvlari bor menga, narsasi qo'yib berdi bo'lsangiz. Shu haqiqatan ham bormi yo'mi delada? Delada yo'q. Delada o narsa yo'q, o'tgan safarki sudda mana oxirida sud delada jinoyat ishida bor audio videolari qo'yib bergan. Lochin To'rayevda ham chi misollar, mana shu audio yozuvlar asoslantiruvchi, haqiqatan ham bosim bo'lgan, haqiqatan ham tahdid bo'lgan mana shu audio yozuvlar yo'q, yo'q. Faqat tadbir o'tkazilayotgan vaqtdagi berilgan diktofon bor. Diktofon? O'sha diktofonda bir asos. Diktofonni bizga qo'yib berishi qat'iy talab qilib turibmiz. Birinchi bosqich sudida o'sha talabimiz bajarilmadi. Mana hozirgi sudda ham yana qo'shimcha ravishda talab qildik. Misol bizga ham keyinchalik bera olasizmi shu biz ham bir. Agarda jinoyatchi hujjatlariga qo'shilsam albatta. Albatta bera olasiz, to'g'rimi? Bu muammo joyi yo'q. Eshitirishimiz kerak, u biz ham fikrimiz berishimiz kerak. Bu ochiq sud, jinoyat ishi ochiq. Biz ham nusxa olganimizdan keyin, masalan, sud tugashi bilan lozim topsak berishimiz mumkin. Boshqimda tahdid bular aytibdi hozir mana 10 ming dollar. Screenshot deyapti, rasmi bor deyapti, o'tgan sal qotib chiqib gapirdi. Endi hozirgi kunda bilasizmi, texnika, texnologiya shu darajada rivojlanib ketdi. Kerak bo'lsa, men hozir sizni Telegramingizni shundan olamanda, ikkinchi set qilib bitta sim karta bilan Telegramni sizga dabavit qilamanda, mana shu sizni o'zingizdagi telefondan o'zingizni Telegramingizga o'zim xohlagan narsani yozib chizib turamanda. O'zingizni ochib screenshot qilaman. Keyin mana shu 10 ming dollar surati faqat qog'ozda asoslantiryaptimi yo bironta audio yozuv bormi? Yo, faqat qanaqadir nimaga salfetkaga yozib ko'rsatdi deyapti. U hech qanaqa. Agar asos bo'lishi uchun o'sha salfetkani top kelish kerak edi tergov. Kelish kerak, to'g'ri. Keyin ekspertiza qilib uni nimasi bilan yozuv kimga tegishli, boshqasi unga aniqlik kiritish kerak edi. Lekin telefondagi screenshot o'tmaydi. To'g'rimi? Yo, screenshot agarda O'zbekiston Respublikasi Oliy sudi dalillar maqbulligi to'g'risidagi plenum qarori bor. Unga ko'ra qonunda belgilangan tartibda to'plangan, yig'ilgan dalillar jinoyat ishi bo'yicha dalil deb hisoblanadi. Bu degani, oldindan ariza berilib, masalan, diktofonmi, boshqa yozuvmi, o'sha qonunda belgilangan tartibda olingan bo'lsa, u dalil. A bu qonunda belgilanmagan tartibda olingan. Endi bir qismi bor. Agarda eng oxirgi zaruriyat sifatida shundan boshqa dalil yo'q bo'ladigan bo'lsa, uni dalil sifatida qabul qilish qilmaslik masalasi sud ajrimi bilan tergovi qarori bilan hal qilinadi degan joyi bor. Lekin buni dalil deb qo'shish to'g'risida tergovi qarori yo'q, sud ajrimi yo'q. Demak, bu narsa dalil emas. Jurnalistlar blogida O'zbekistonda 3-chi renessansga qadam qo'yilyapti, prezident ham yaqinda aytib o'tdi. Hozirgi vaziyatda, ya'ni saylov yaqin, saylov kampaniyasi yaqin. Otabek Sattoriy qamoqda, kuni kecha jurnalistlar bayrami, blogerlar bayrami bo'lib o'tdi, yana qamoqda qoldi. Bundan tashqari Ramazonni ham qamoqda o'tkazgandi. Bunda aytmoqchimanki, Otabek Sattoriy bilan bo'layotgan holat, ya'ni vaziyat O'zbekistonda so'z erkinligiga qanchalik ta'sir qiladi va jurnalist blogerlarni jasoratli bo'lishini qanchalik cheklab qo'yishi mumkin? Men hozir bu Otabek Sattoriyni delosiga siyosiy tus berish niyatim yo'q. Chunki buni hozir bu savolingizga men undoq deb javob bersam ham, mundoq deb javob bersam ham ertaga buni har kim o'zicha agitatsiya qiladi. Bu agitatsiyani oxiri oqibati yaxshilikka olib kelmasligi ham mumkin. Bu qo'rquv yo boshqa narsa emas, menga emas, Otabek Sattoriyni taqdiriga nisbatan ta'sir qilib qolishi mumkin. O'shaning uchun endi bu so'z erkinligiga nisbatan bo'layotgan tahdidmi, hujummi, boshqami, mana ajrimi yakuni bo'yicha biz shu narsaga aniqlik kiritib amin bo'lib olishimiz mumkin. Lekin mana 165 epizodlari bo'yicha ko'radigan bo'lsak, aynan shu epizodlar bo'yicha albatta tadbir o'tkazilgan holatda, qonun normalariga to'liq rioya qilgan holatda bo'lganida, mana uy epizodi bo'lsin, gaz epizodi bo'lsin, bu onkologiya epizodi bo'lsin, Narbayeva epizodi bo'lsin, unaqa bo'lganida, u masalan haqiqatda bu jinoyat ekan, sodir qilibdi deb baholasak bo'lar. Lekin qolgan qismi faqat taxminlardan iborat, bitta faqat telefon epizodi bor. Telefon epizodi. Endi buni ham nima deydi, 165 bo'lishi uchun o'ziga yarasha obyektda obyektiv tomon, subyektda subyektiv tomoni bor. Shular bittasi yo'q bo'ladigan bo'lsa, jinoyat tarkibini bilmay qoladi. Bu yerda deyarli ikki tarafi men ko'rmayapman. Uni yuristlar yaxshi tushunadi, sudyalar, tergovchilar yaxshi tushunadi. Rahmat, umidiga shunchalik savollarga javob berib, aniq-aniq ma'lumotlar oldik. Ya'ni ertangi sudda ko'rishib qarang, sizga
ham savollarimiz bor. Sud tomonidan mana bemalol savol-javob qilishga boshqasiga sharoit yaratib berilyapti. Bu demak, prezidentimiz tomonidan oborilayotgan o'sha sud tizimidagi adil sudlovni amalga oshirish borasidagi islohotlar mevasi deb bilaman. Va bugun Otabek Sattorovning otasi ham advokat yordam sifatida qatnashishi qanchalik darajada sudda ustunlik ko'rsata oladi? Otabek Sattorovning otasini advokat sifatida qatnashishi bu juda o'zi normal holat, lekin bizga juda katta yordam. Sababi biz mana bu jinoyat ishi qo'zg'atilib sud boshlangandan keyin men kirdim. Hamkasbimiz Shahriddin mana apellyatsiya sudida kirdi. Lekin bular bir oila. Bular o'shani 10 yillik tarix, 20 yillik tarix, minut sekund so'rasangiz, bular aytib bera oladi. O'shaning uchun kim yolg'on gapiryapti, kim haqiqatni gapiryapti, bular shu joyda analiz qilib o'zini qiziqtirgan savollarni berish imkoniyatlari bor, hamda shundan mana to'liq foydalanyaptilar. Bu ham adol sudlovni amalga oshirish borasida bir katta yordam. Keyin mana bu yana bitta narsa bo'ldi. Bugun iltimosnoma kiritildi va notariusni chaqirtirish va apellyatsiya shikoyatlaringizni shular keltirib o'tilgan. Shu haqida ham bir ozroq tushuncha beraversangiz. Notariusni biz nima uchun chaqirtirganmiz? Notariusni chaqirtirishdan asosiy maqsad bu uy joyni oldi sotdi qilayotgan vaqtda qanaqadir tashqi ta'sirlar yoki bu notariusimizga nisbatan qanaqadir bosimlar bo'lgan yoki yo'q. Notarial oldi sotdi harakatlari amaldagi qonunchilikka rioya qilingan holatda ikki tarafni roziligi bilan qilinganmi yo'q, shu holatlarga aniqlik kiritishimiz kerak. Amaliyotda o'rtada notarius turgan holatda oldi sotdi qilingan uylar bo'yicha jinoyat ishi qo'zg'atilmaydi. Qo'zg'atilgan holatlar bor, ya'ni aslida uyi pulini bermasdan turib notariusga kirib oldi sotdini qilib olib turib, keyin tilxatini ham berib, mana men haqiqatan notarius orqali oldi sotdi qildim, lekin pulni bermaganman, palon vaqtda beraman deb tilxatini bergan holatda jinoyat kodeksini 168 moddasi bilan qo'zg'atilgan holatlar ko'rganmiz. Unda ham tilxat. Xo'p, men keltirgan misolda qaysi biri bor bu jinoyat ishida? Hech qaysi yo'q.